Hozirda do'konda turli tuman go'sht va kalbasa mahsulotlari sotilmoqda. Bunday mollarning ba'zilarida shar'iy halol degan yozuvni o'qishimiz mumkin. Lekin bu qanchalik haqiqatga to'g'ri kelishini bilmayman. Shunday halol mahsulotlar sotiladigan do'kon manzilini bera olmaysizmi? Haqiqatan bu savol mu'min musulmonlar ichida ko'p takrorlanmoqda. Ayniqsa chet ellardan musulmon bo'lmagan o'lkalardan kelayotgan mahsulotlarga yozib qo'yilgan halol degan belgi ko'pchilikni savoliga demak sabab bo'lmoqda. G'oliban bunday mahsulotlar shu musulmon davlatlar uchun sotishga tayyorlanadi va uni ana shu musulmonlarga qoida qilib qo'yilgan uslublar asosida so'yib tayyorlashga e'tibor beriladi. Ba'zi bir musulmon davlatlar o'zlarining mutaxassislarini yuborib, o'sha halol hayvonlar, u qo'ymidi, molmidi yoki tovuqmidi, boshqa narsamidi, ularni so'yishni islomiy qoida asosida bo'lishiga, demak, harakat qilishadi. Mana shu, demak, ma'noni e'tiborga olganmiz. Lekin har bir narsa, har bir go'sht yoki o'sha ustiga halol deb yozib qo'ygan narsaning ichidagi mahsulotni bu halol haqiqatdan harom deb aytishga so'rab surishtirmasdan birovni demak imkoni yo'q. Shuning uchun bunday mahsulotlarni sotish uchun olib kelayotgan kishilar so'rab surishtirishlari juda yaxshi bo'ladi. Xaridorlarga ma'lumot berishlari nihoyatda yaxshi bo'ladi. Buni ustiga hozirgi kunda aloqalar juda ham osonlashtirilgan. O'sha savdo muassasalarini internetdagi adreslarini olib, ularni o'zidan so'rab olib bilsa ham bo'ladimi? Men albatta bunaqa, demak, mahsulotlar bilan savdo qiladigan tashkilotlar bilan hech aloqam yo'q. Hozirgi kunda bizning yurtimizda sotilayotgan mahsulotlarni ham alohida o'rganganim yoki o'rgangan kishilar bilan suhbatlashganim yo'q. Albatta bularni, demak, ba'zi birlarini imkoni bor kishilar bilib yori birodarlarga ma'lumot bersalar nihoyatda yaxshi bo'lar edi.